Assalomu alaykum, G'ayrat Baraka kanalining obunachilari, kuzatuvchilari. Mana, xudo xohlasa, sezonimizni boshladik. Xudo xohlasa, mana Xanyap, Adler Серебристый lar keldi, mana o'zimizni mana bu mana tovuqlarimiz tuxumlari, mana xudo xohlasa 120 ta mana европейский maranlarimiz keldi, mana tog' jigarranglaridan. Mana xudo xohlasa, mana qanaqa bo'ladi, mana темный шоколадный lar, mana xudo xohlasa заказ olamiz jo'jalariga. Xudo xohlasa 100 ta qo'yamiz bugun. Mana xudo xohlasa keldi. Hammasi toza import. Bular o'zimizni maranlar, mana tog' jigarrang bular. Mana xudo xohlasa заказ olishni boshlayapmiz. Legorinlarimiz bor. Oq legorin standartlar jo'jalari katta bo'lyapti. Bular Adler Серебристый bilan xanyaplar, корейский lar. Bular маранчик lar, maranlar, maran черный медный lar. Hammasi bugun mana xudo xohlasa eplab olib keldik. Xudoga shukur, Xudoyim yo'llarimizni ochiq qilib, mana hammasi этаж этаж. Hammasi привозной, xudo xohlasa, mana katta katta tuxumlar mana. Заказ larimiz qabul qilishni boshladik. Pastki raqamlarga murojaat qilaverasizlar. 2305 oxiri. Shu e'tiborlar uchun rahmat. Kanalimizni ochdik bu yilgi sezondan, xudo xohlasa.